Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Mana bugun siz bilan sun'iy intellekt tizimlaridan foydalanish mavzusini ikkinchi qism bilan tanishib chiqamiz. Yodingizda bor, o'tgan darsda aynan sun'iy intellekt texnologiyalari, ularning imkoniyatlari, sun'iy intellektdan amaliy foydalanishga doir dastlabki bilim va ko'nikmalarimizni shakllantirib olgandik. Bugun ushbu ko'nikmalarni yanada mustahkamlashga harakat qilamiz. Darsimiz 4 rejadan iborat. Birinchi rejamiz sun'iy intellekt orqali boshqaruvga doir statistik tahlillar, ikkinchi rejamiz maktab PR faoliyati uchun sun'iy intellekt, uchinchi rejamiz taqdimot va tasvirlar yaratuvchi sun'iy intellekt vositalari va ulardan foydalanish va oxirgi rejamiz ta'limni tashkil etish va boshqaruvga doir adabiyotlarni sun'iy intellekt orqali tahlil qilish. Mana shu rejalar asosida bugungi darsimizni tashkil etamiz. Darsimiz avvalida quyidagicha savol bo'ladi. Sizningcha sun'iy intellekt chatbotlari uchun aniq va noaniq so'rovlar qanday bo'ladi? Ular haqida qanday fikrdasiz? Ushbu fikrlaringizni bir o'ylab ko'ring. O'tgan darsda aynan mana shu jihatga e'tibor bergandik. Chatbotlar uchun aniq, batafsil, kontekst va maqsadi ko'rsatilgan, aniq natija talab etilgan so'rovlarni yozishga doir jihatlarni o'rgangan edik. O'shani bir yodga oling. O'zingiz uchun bitta aniq savol va bitta noaniq savolni o'ylab ko'ring. Endi o'tgan darsimizda ham aynan sizlar bilan birgalikda amaliy qism bilan tanishgan edik. Bugun ushbu amaliy ko'nikmalarimizni yanada mustahkamlashga qaratilgan faoliyat bilan tanishib olamiz. Ushbu faoliyatda mana ekranda jadvalni ko'rishingiz mumkin. Bu jadvalda o'quvchilarni ismi, sinfi, matematika, ona tili va tabiiy fanlardan baholari, shuningdek yoshi va jinsi kabi ustunlar bor. Ushbu ma'lumotlarni bu sizning maktabingizdagi 10-sinf o'quvchilariga doir ma'lumot sifatida qabul qiling va ushbu ma'lumotlarni sun'iy intellekt orqali qanday tahlil qilish kerak? O'shani bir o'ylab ko'ring. Hozir mana shu jarayonga doir biz amaliy ishni bilan shug'ullanamiz. Buning uchun bizga ushbu jadvaldagi ma'lumotlar kerak. Bu jadvalni siz ekranda ko'rib turgan QR koddan yuklab olsangiz bo'ladi. Telefoningizda QR kodni skaner qilish imkoniyati bor. Skaner qiling va jadval ko'rishdagi faylni yuklab olib, ushbu faylni DeepSeek yoki ChatGPT kabi vositalardan biriga yuklang. Faylni, ya'ni jadvalni ushbu vositaga yuklab bo'lganingizdan keyin quyidagi tavsiyaviy xarakterdagi statistik tahlillar uchun yordam beruvchi savollarni bersangiz bo'ladi. Ko'rib turibsiz, 4 ta tavsiya berilgan. Ushbu tavsiyalardan foydalanishingiz mumkin va quyida qo'shimcha namunaviy savollar ham taklif etilgan. Ushbu savollarni birin-ketinlikda sun'iy intellekt chatbotiga berishingiz lozim. Lekin yodingizdan chiqarmang, dastlab siz faylni yuklashingiz kerak. Chunki faylda yuqorida ko'rib o'tgan jadvaliy ma'lumotimiz berilgan. Buni hisobga olib qo'yasiz. Va siz bergan har bitta savoldan keyin sun'iy intellekt sizga taqdim etayotgan javoblarni o'ylab ko'ring. Ushbu javoblarni mazmuni qanchalik to'g'ri? Agar bu mazmun bo'yicha sizda e'tiroz bo'lsa, qo'shimcha savollarni ham berishni biz tavsiya etamiz. Keyingi rejamizda bu maktab PR faoliyati uchun sun'iy intellekt. Bugungi kunda bilamiz, o'sha maktabda umuman olganda jamiyatimizda PR bu juda ham muhim. Ya'ni siz o'zingiz qilayotgan ishlarni, siz tomoningizdan erishilgan yutuqlar, maktabning oshib borayotgan ta'lim sifati haqida jamoatchilikka doimiy ravishda axborot berib borish bu juda ham muhim. Endi PRni biz samarali tashkil etishda qanday sun'iy intellekt vositalaridan foydalanishimiz kerak? O'sha jihatiga to'xtalaylik. Birinchisi bu kontentni yaratish, multimedia resurslarini yaratish, tadbirlarni rejalashtirish, ularni amalga oshirishda biz sun'iy intellektdan foydalanishimiz mumkin ekan. Mana ko'rib turibsiz, bir qancha dasturlar bu yerda berib o'tilgan. Bu yerda Grok, Slidesco, Runway, Hagen, Gamma, Canva va boshqa dasturlar. Ushbu dasturlar yuqoridagi jarayonlarni, ya'ni PR faoliyatini sun'iy intellekt orqali samarali tashkil etishga yordam beradi. Xo'p, kontent yaratishda siz maktab veb-sayti uchun yangiliklar va e'lonlar, ijtimoiy tarmoqlar uchun postlar yozishingiz mumkin. Keling, mana bitta amaliy misolda ko'raylik. Siz maktab rahbarisiz. Hozir sizga maktabdan tarix fan o'qituvchisi telefon qilib, biz tuman bosqichida olimpiadada 1-o'rinni oldik 7-sinflar o'rtasida desa, siz shu zahoti ushbu ma'lumotni ijtimoiy tarmoqlar orqali yoritishingiz kerak bo'ladi. Bunda sun'iy intellektdan foydalanasiz. Misol uchun ChatGPT yoki DeepSeek. Ushbu vositalarga yozish kerak. Tuman nomi, maktab nomi, o'quvchining familiyasi, sinfi, o'qituvchining familiyasi va ushbu ma'lumotlar asosida ijtimoiy tarmoqlarning aniq nomini ko'rsatgan holda talabni qo'yish kerak. Ya'ni misol uchun Telegram ijtimoiy tarmoq uchun yangilik postini yozib ber yuqoridagi ma'lumotlar asosida desangiz, sizga yaxshi bir qiziqarli yangilik postini yozib beradi. Bu jarayonda biz bir narsani hisobga olishimiz kerak. Bugungi kunda mana katta-katta rivojlangan
kompaniyalarda deylik, nufuzli kompaniyalarda aynan content copywriter degan mutaxassislar mavjud. Bular o'sha matn teruvchi mutaxassislar. Endi siz agar sun'iy intellektdan to'g'ri foydalansangiz, bu sizga shaxsiy copywriter vazifasini bajarib berish imkoniyati mavjud. Bundan tashqari ota-onalar uchun xabarlar. Mana maktabda ota-onalar yig'ilish bo'ladi. Ushbu yig'ilishda o'quvchilar yuqori sinfga o'tgan sayin ota-onalarning daromadi nisbatan pasayadi degan qarash bor. Mana ko'pchilik direktorlarimiz aynan mana shu fikrni aytib o'tishadi. Ushbu jarayonni ham nisbatan samaraliroq tashkil etishda biz sun'iy intellektdan foydalanishimiz mumkin. Qanday foydalanamiz? ChatGPTni o'tgan darsda ko'rib o'tdik yoki unga alternativ bir qancha chatbotlarni ko'rib o'tdik. Ushbu chatbotlarga taklifnoma xabarini yozdirishimiz kerak ota-onalar uchun. Ya'ni bilasiz, misol uchun 10-sinf o'quvchilarining ota-onalariga ota-onalar yig'ilishi o'tkazilinyapti. Ota-onalar uchun taklifnoma xabarini yozib ber. Ota-onalar bu va bu sabablarga ko'ra maktabda ota-onalar yig'ilishiga qatnashmaydi. Ehtimoliy sabablarni bilasiz. Ushbu sabablarni kiritish kerak. Va sun'iy intellektga talab qo'yish kerakki, sen yozgan xabarni ota-onalar o'qib, maktabga kelsin yig'ilishga degan xabar talabni qo'ysangiz, endi sun'iy intellekt aynan 10-sinf yosh toifasidagi o'quvchilar va ularning ota-onasi o'rtasidagi turli xil psixologik muammolar, ularning yechimlariga doir maqolalarni, ilmiy manbalarni o'rgangan. Shular asosida, demak, asosli bo'lgan ularni maktabga chorlay oladigan yaxshi taklifnoma xabarlarni yozib berish mumkin. Bunday imkoniyat bizda mavjud, albatta foydalanib ko'rish kerak. Keyingisi bu multimedia, rasmlar va video materiallarni tayyorlashingiz mumkin sun'iy intellekt orqali, taqdimotlar va infografikalarni yaratish mumkin, tadbirlarni rejalashtirish mumkin, ssenariylarni ishlab chiqish mumkin. Bu kabi imkoniyatlarga ega keyingi taqdimotlarimizda bularga batafsil to'xtalib o'tamiz. Quyida Natural Reader dasturi berilyapti. Ushbu dastur matnlarni ovozlashtirishga yordam beradi. Ya'ni siz matnli ma'lumotni kiritsangiz, ushbu ma'lumotni o'qib beradi. Ushbu dasturda foydalanish mumkin. Mana hozir videosi bilan birga ko'rib chiqasiz. Ushbu videoda batafsil ko'rsatilgan. Maktab PR faoliyati uchun sun'iy intellekt. Kontent yaratish. Maktab veb-sayti uchun yangiliklar va e'lonlar. Ijtimoiy tarmoqlar uchun postlar. Ota-onalar uchun xabarlar. Multimedia. Rasmlar va video materiallarini yaratish. Taqdimotlar va infografikalar tayyorlash. Tadbirlar. Tadbirlar rejasini tuzish. Tadbir materiallarini tayyorlash. Xo'p, mana yuqorida videoni ko'rib o'tdik, hurmatli tinglovchilar. Ushbu videoda ko'rganingizdek, matnlarni Natural Reader dasturi turli xil ovoz klonlari orqali o'qib beryapti. Bundan siz o'sha PR faoliyatida, ijtimoiy tarmoqlarda turli xil xabarlarni yoritish, yangiliklarni baham ko'rish jarayonida nafaqat matnli ma'lumotlar, balki audio ma'lumotlar orqali ham ushbu jarayonni samarali tashkil etish imkoniyatiga ega bo'lishingiz mumkin. Hurmatli tinglovchilar, mana yuqorida videoni ko'rib o'tdik. Ushbu videoda ko'rganingizdek, matnlarni Natural Reader dasturi audio ko'rinishda o'qib berdi bizga. Bu yerda juda ham ko'p ovoz klonlari bor. Ushbu vosita sizga ijtimoiy tarmoqlar orqali PR faoliyatini amalga oshirayotganingizda nafaqat matnli ma'lumotlar, balki audio ma'lumotlar orqali xabarlarni jamoatchilikka yetkazish imkoniyatini taqdim etadi. Mana Natural Reader dasturining interfeysini ham ko'rib turibsiz. Ushbu dasturning interfeysida birinchi raqamda Get Started, ikkinchi raqam asosiy, demak, ishchi oyna hisoblanadi. Bu yerda matn yozishimiz mumkin. Uchinchi raqamga qaraydigan bo'lsak, bu yerda ko'plab ovoz klonlari bor. O'zbek tilida, O'zbekiston uchun. Bu yerda 20 ga yaqin ovoz klonlari bor. Ovoz klonlari irqi, yoshi, jinsiga ko'ra farqlanadi. Shuningdek, ovoz shakllariga ko'ra ma'yus, jiddiy, rasmiy, jarangdor kabi ovozlarni siz bu yerda topishingiz mumkin. Keyingi videomiz, ushbu videoda demak, Heygen va Natural Reader dasturlarining integratsiyasida shu PR faoliyati uchun yaxshi videorolik tayyorlash imkoniyatini taqdim etadi Heygen dasturi. Heygen dasturi bu virtual avatarlar bilan ishlaydi. Mana meni tabiiy ko'rinishim, videoda ko'rib turibsiz. Endi videoda ko'rayotganingiz uchun virtual ham bo'lishi mumkin, lekin men mana shu tabiiy ko'rinishimni virtual holatda yaratilishi bu virtual avatar hisoblanadi. Mana shu virtual avatarlar orqali Heygen dasturi videolarni yaratishga yordam beradi. Buni biz tavsiya etamiz. 6 oylik, 1 yillik maktabda erishgan yutuqlaringizni bitta o'sha Heygen orqali videorolik ko'rinishda jamoatchilikka taklif etsangiz, bu ham PR faoliyatini samarali olib borishga yordam berishi mumkin. Hozir Heygen dasturida yaratilgan videoni ko'rib o'tishingiz mumkin. Maktab PR faoliyati uchun sun'iy intellekt. Kontent yaratish. Maktab veb-sayti uchun yangiliklar va e'lonlar. Ijtimoiy tarmoqlar uchun postlar. Ota-onalar uchun xabarlar. Multimedia. Rasmlar va video materiallarini yaratish. Taqdimotlar va infografikalar tayyorlash. Tadbirlar. Tadbirlar rejasini tuzish. Yuqorida videoni ko'rib o'tdik. Endi ushbu videoni Heygen orqali qanday yaratish mumkin? Shunga to'xtalaylik. Mana Heygen dasturining interfeysi quyidagicha. Ko'rib turibsiz, birinchi sahifamizda siz Create video tugmachasini bosishingiz kerak. Keyingi sahifamizda Avatar video tugmachasini, keyingi sahifamizda demak kompyuterni
o'lchamiga mos bo'lgan, ya'ni 1920 ga 1080 o'lchamni tanlaysiz va asosiy videoni tahrirlash oynasiga kelamiz. Ushbu oyna orqali siz videoni yaratishingiz mumkin. Hurmatli tinglovchilar, endi taqdimot yaratuvchi sun'iy intellekt dasturlariga to'xtalib o'tamiz. Juda ham ko'p bugungi kunda taqdimot yaratadigan sun'iy intellekt dasturlari mavjud. Lekin bularning hammasi ham bepul emas yoki hammasi ham sifatli kontentlarni tayyorlash imkoniyatini taqdim etmaydi. Quyidagi siz ko'rib turgan taqdimot dasturlari nisbatan sifatli, sizga foyda berish imkoniyati mavjud. Bularga Gamma dasturi, Canva dasturi, Prezi va Slides Go kabi dasturlarni misol qilishimiz mumkin. Gamma dasturiga to'xtalib o'tamiz. Gamma dasturi bu taqdimot yaratishga mo'ljallangan sun'iy intellekt vositasi hisoblanadi. Gamma nafaqat taqdimot yaratadi, balki web sahifalarni yaratish imkoniyatini ham sizga taqdim etadi. Ushbu oynada Gamma dasturi orqali qanday qilib taqdimot yaratishimiz kerak? Ushbu ketma-ketligi berilgan. Shu bilan tanishib olamiz. Birinchisi bir raqam bilan belgilangan tugmani bosishingiz kerak. Bu orqali taqdimot yaratishni boshlaysiz. Ikkinchi sahifamizda 2 raqami bilan belgilangan tugmani bosishimiz kerak va mavzuni kiritadigan yangi sahifamiz paydo bo'ladi. Bu yerda ko'rib turibsiz, taqdimot tugmachasini bosish orqali yaratayotgan resursingiz taqdimot ekanini ko'rsatishingiz kerak. Bundan tashqari hujjat yoki bo'lmasa web sahifa, shuningdek ijtimoiy tarmoq uchun posterlarni ham yaratishingiz mumkin. Undan keyin davom eting tugmachasini bosasiz va 5 raqam bilan belgilangan oynada asosiy parametrlarni o'rnatasiz, ya'ni taqdimot sahifasidagi ma'lumotlar hajmi qancha bo'lsin, taqdimotda sahifalar soni qancha bo'lsin, bularni aniq ko'rsatishimiz kerak va 7 raqam bilan belgilangan tugmani bosish orqali taqdimotni yaratish jarayonini amalga oshirishimiz lozim bo'ladi. Keyingi dasturimiz bu Leonardo AI dasturi. Leonardo AI dasturi sun'iy intellekt orqali rasmlar yaratishga mo'ljallangan dastur. Leonardo AI nafaqat rasm yaratishga mo'ljallangan, balki animatsiyalar yoki video effektlarni ham yaratishga sizga yordam beradi. Leonardo AI bugungi kunda juda ham rivojlangan sun'iy intellekt vositasi sifatida keng foydalanib kelinmoqda. Siz ham ta'limda, boshqaruvga doir turli xil grafik elementlarni, bannerlarni, infografik ma'lumotlarni aynan Leonardo AI orqali yaratishingiz mumkin. Leonardo AIning interfeysiga to'xtalib o'tamiz. Mana siz ro'yxatdan o'tganingizdan keyin bir raqam mavjud bo'lgan asosiy sahifa paydo bo'ladi. Ushbu sahifada siz bir qancha resurslarni Leonardo AI orqali yaratish imkoniyatiga ega ekanligingizni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda rasm bor, animatsiya, turli xil effektlarni ham Leonardo AI orqali yaratish mumkin. Bu yerda image tugmachasini tanlaymiz, ya'ni bir raqam bilan belgilangan tugmani tanlaymiz va ikkinchi oynamiz paydo bo'ladi. Ushbu oynada 2 raqam bilan belgilangan joyga prompt yozamiz. Prompt bu savol. Sizga qanaqa rasm kerak? Siz o'sha rasm qanday tavsiflaysiz? Ushbu tavsifingizni batafsil bu yerga yozishingiz kerak va 3 raqam bilan belgilangan tugmachani bosish orqali rasmni sun'iy intellekt orqali generatsiya qilish jarayonini boshlashingiz mumkin. Bu yerda 4 raqam bilan belgilangan alohida obyektimiz bor. Bu yerda siz rasmni parametrlarini o'rnatishingiz mumkin. Rasmning o'lchami qancha bo'lsin, nechta nusxada rasmni sizga generatsiya qilib bersin, rasmning sifati qanaqa bo'lsin, shuningdek rasm modeli va stilini ham bu yerda tanlashingiz mumkin. Alohida aytib o'tish kerak, Leonardo AIda juda ham ko'p rasm yaratuvchi modellar bor. Ushbu modellar sizga turli xil sohalarda sifatli bo'lgan grafik kontentlarni yaratishga yordam beradi. Amaliy qismga keldik, hurmatli tinglovchilar. Yuqorida ko'rib o'tdingiz Leonardo AIdan qanday foydalanishni. Ushbu o'rganganlarimiz asosida Leonardo AI orqali maktab uchun logotip yaratishimiz kerak bo'ladi. Logotip yaratayotganda quyidagi jihatlarga e'tibor bering. Birinchisi, Leonardo AI platformasida maktab logotipini yaratishimiz lozim ekanini bilishimiz kerak. Ushbu logotipni yaratayotganda maktabni, ya'ni ta'limni ifodalovchi majoziy ma'noga ega bo'lgan tasvirlarni, nomlarini so'rovda yozishingiz tavsiya etiladi. Misol uchun kitob, quyosh, nihol, kompyuter. Maktabingizning ixtisosligiga qarab ma'lum bir predmetlarni ham, fan predmetlarini ham qo'shsangiz bo'ladi. Va albatta Leonardo AIda siz so'rovni ingliz tilida berganingiz foydaliroq. Ha, o'zbek tilida dastur ishlaydi, lekin sifatli emas. Google Translate'da siz ushbu so'rovingizni tarjima qilgan holatda, ingliz tiliga tarjima qilgan holatda Leonardo AIga nusxasini olib, nusxasini qo'ysangiz va generatsiya tugmachasini bossangiz nisbatan rasm sifatliroq yaratilishi mumkin. Mana ekranda ko'rib turgan namunaviy so'rov bu ham o'zbek tilida yozilgan, Google Translate orqali tarjima qilingan holatda Leonardo AIga yuklangan va quyidagi tasvirni, natijani Leonardo AI bizga taqdim etgan. Siz ham maktabingiz uchun mana shu turdagi logotiplarni yaratish imkoniyatiga egasiz. Buni albatta amaliyotda bir qo'llab sinab ko'ring. Keyingi taqdimotimizda biz sun'iy intellekt
vositalari orqali adabiyotlarni qanday tahlil qilishimiz kerak, o'shanga to'xtalib o'tamiz. Mana ekraningizda ko'rsatib qo'yilgan. Siz kitobning qisqacha mazmuni bilan tanishmoqchi bo'lsangiz, tahlil va taqqoslash ishlarini amalga oshirmoqchi bo'lsangiz, o'qish uchun tavsiyalarni bilmoqchi bo'lsangiz, ya'ni mana boshqaruvga doir sizga qanaqa adabiyotlar kerak? Sizda bir muammo qiynab turibdi, ushbu muammoni yechish uchun qanday kitoblarni o'rganishingiz kerak? Buni sizga mavhum bo'lsa bu savol, albatta biz buni sun'iy intellektga berish orqali bu kitoblarning ro'yxati bilan tanishib chiqsak bo'ladi va bir-ketinlikda ushbu kitoblarni o'qish imkoniyati sizda paydo bo'ladi. Ekraningizda ko'rib turgan misollarda namunaviy so'rovlar berilgan. Ushbu so'rov namunalaridan foydalanib, sun'iy intellektdan yanada samarali foydalanishingiz mumkin. Aynan o'quv adabiyotlarini tahlil qilishda. Bu yerda namunaviy so'rovimiz ham berilgan. Bu so'rov ChatGPT ga yozilgan. Siz ham ChatGPT dan yoki ChatGPT ga alternativ bo'lgan chatbotlardan foydalanishingiz mumkin. Namunaviy so'rovga qaraydigan bo'lsak, ushbu biror adabiyot va uning mazmuni so'ralyapti. Ushbu adabiyotga o'xshash boshqa adabiyotlar va mana shu mavzuga doir adabiyotlar ro'yxati sifatida shakllantirib berish topshiriqlari berilgan. Siz ham mana shu namunadan amaliy faoliyatda foydalanishingiz mumkin. Mana hurmatli tinglovchilarimiz, darsimiz ham yakunlanib qoldi. Quyida QR kod orqali refleksiv so'rovnomaga o'tishingiz mumkin va dars haqida o'zingiz fikrlaringizni bildirib o'ting. Albatta biz keyingi onlayn darslarimizda siz bergan fikrlarni inobatga olib, darsni sizning ehtiyojlaringizga mosroq shaklda amalga oshirishga harakat qilamiz. Hurmatli tinglovchilar, shu bilan darsimiz yakunlandi. O'ylaymanki, bugungi darsda sun'iy intellekt haqida, uning imkoniyatlari haqida va undan amaliy foydalanishga doir bilim va ko'nikmalaringizni yanada rivojlantirdingiz degan umiddamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.